Bugün kunda 3 millionlik poytaxt aholisi umumiy harakatlanishga bo'lgan ehtiyoji o'rtacha 6 million kunlik harakatlanishni tashkil etadi. Shundan o'tgan yillarda amalga oshirilgan tizimli islohotlar natijasida 31%, ya'ni 2 million harakatlanishni biz jamoat transportiga o'tkazib, shaxsiy transportdan harakatlanishni 3 oylik tahlilini olganimizda 20 million kilometr kam harakatlanishga, ya'ni shaxsiy transportda kamroq harakatlanishga, 6 million litr yoqilg'ini tejalishiga hamda ekologiyaga chiqariladigan 7 million kilogramm zararli miqdorlarni kamaytirilishiga erishdik. Shu bilan birga Toshkent shahrida harakatlanishga bo'lgan ehtiyoj yuqoriligicha qolyapti. Demak, 1 million hozirgi shahrimizda haydovchilik guvohnomasi bor aholimizga 950 mingga yaqin transport vositasi to'g'ri keladi. Ya'ni doimiy ro'yxatda turadigan Toshkent aholisini o'rtacha olib qaraydigan bo'lsak, har 3ta aholidan bittasidagi transport vositasi hozirgi kunda mavjud. Harakatlanishlarini, demak, bir kunda 4 millionga yaqini shaxsiy yengil transportlarda amalga oshirilyapti. Bu o'z o'rnida shahrimizdagi yo'l ko'cha tarmoqlariga tushayotgan yuklamani keskin ortib borishiga, harakatlanish tezligini keskin kamayib ketishiga, transportdan ekologiyaga chiqariladigan zararlar ko'payib borishiga sabab bo'lyapti. Bu ishlarni yaxshi tomonga o'zgartirish, ya'ni tirbandliklardan ko'rilayotgan umumiy zararni kamaytirish, aholini harakatlanishga bo'lgan ehtiyojini sifatli xavfsiz transport xizmatlarini ta'minlash maqsadida shahrimizga og'ir yuk transportlarini kirish bo'yicha ma'lum bir cheklov o'rnatildi. Bugungi kunda Toshkent shahar raqamli transport departamenti tomonidan hamda transport boshqarmasi bilan hamkorlikda yuk transport vositalarini shahrimizda harakatlanishi bo'yicha, ularni boradigan obyektlari bo'yicha yuk transport harakat karkasi ishlab chiqilyapti. Bu karkas nimadan iborat? Toshkent shahrida, demak, og'ir yuk transportlar harakatlanishi mumkin bo'lgan yo'llarni, ularni yo'l bo'laklarini belgilab, ana shu yo'l bo'laklarini shu og'ir yuk transport vositalaridan tushadigan yuklamaga mos ravishda to'g'rilab chiqishdan iborat bo'ladi. Birinchi navbatda og'ir yuk transport vositalari shahrimizning Toshkent avtomobil halqa yo'lida, undan keyin shahrimizda ikkita hozirgi kunda shahar ichida joylashgan temir yo'l terminali bor. Bu Shumilova stansiyasi bilan Toshkent tovarniy stansiyasi, mana shularga olib boradigan yo'llarda birinchi navbatda joriy etiladi. Keyingi masala Toshkent shahridagi qoidabuzarliklarni qayd etadigan yangi boshqariladigan svetofor obyektlari va kameralar tizimini joylashtirish, joriy etish masalasi. Bu yo'nalishda bugungi kunda Toshkent shahrida asosiy transport vositalari harakatlanadigan 72 ta ko'chamizni 36 ta koridorlarga ajratib olingan. Mana shu koridorlar bo'yicha koridor tamoyili asosida rekonstruksiya qilish harakatini tashkil etishni takomillashtirish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Shu bilan birga o'tgan yillarda joriy etilgan aqlli svetofor tizimlari oqim trafikini, ya'ni transport oqimini hisoblab oladigan tizimlar bilan birgalikda yagona markazga integratsiya qilindi. Olib borilayotgan ishlarimiz natijasida yo'l ko'cha tarmoqlariga tushadigan yuklamani kamaytirish asosiy bir omil hisobida oqimlarni qayta taqsimlash masalasi oldimizda turibdi. Bu oqimlarni transportda harakatlanishga bo'lgan ehtiyoji yuklamani qayta taqsimlashda jamoat transportini ulushini oshirish bizani ustuvor vazifamiz hisoblanadi. Bugungi kunda bor yo'g'i 1.5 million yaqin transport vositasi bo'lgan jamoat transportimiz 1 milliondan ortiq yo'lovchini tashiyotgan bo'lsa, metropoliten bilan birgalikda 2 millionga yaqin yo'lovchini tashiyotgan bo'lsa, 1 millionta transport vositamiz, yengil transport vositamiz 4 millionta yo'lovchini manziliga yetkazadi. Bu degani jamoat transporti bugungi kunda yo'l ko'cha tarmoqlarga tushadigan yuklamani kamaytirish bo'yicha eng asosiy omil hisoblanadi. Shuning uchun 53 kilometr umumiy uzunligi bo'lgan 18 ta ko'chalarimizda avtobuslar to'siqsiz harakati ustuvorligi ta'minlangan alohida yo'laklarni joriy etib, bu yo'llarimizdan bir kunda bizda 600 mingga yaqin aholimiz tashlayapti. Yana bir raqamni e'tiboringizga havola etmoqchi edik. Demak, Toshkent shahrida bugungi kunda mikromobillik ham rivojlanib boryapti. Mikromobillik rivojlangan sari qariyb 600 mingga yaqin bo'lgan harakatlanish, ya'ni yetkazib berish xizmatlari shaxsiy individual harakatlanish vositalari, ya'ni samokat, velosiped, skuter shunga o'xshagan vositalarda bugungi kunda 600 mingta harakatlanish amalga oshirilyapti. Bu ham umumiy ko'chalarimizga tushadigan yuklamani katta qismini kamaytirishga olib kelyapti. Bugungi kunda ma'lumki, avtobuslar umumiy harakatlanishga bo'lgan ehtiyoji 30%
taşıyaptı. Şu avtobuslar hareket yönlenişlerde hem 60'ta muammoli bo'lgan qayilish joyları, burulup olish joyları, oxirgi bekatlarga kirib chiqish joylari belgilab olinib, mana shu yerlarda harakatni tashkil etish bo'yicha takomillashtirish ishlari yil yakuniga qadar olib boriladi. Bu o'ylaymanki, jamoat transporti harakat tarkibidan foydalanish samaradorligini oshiradi hamda aholimizni jamoat transportdan foydalanish ulushini yanada oshishiga olib keladi. Bu o'z o'rnida harakatlanishga bo'lgan ehtiyojni qayta taqsimlanib, jamoat transporti ulushi oshishiga va umumiy holat yaxshilanishiga olib keladi.